Qo'ljidagi Sharqiy Turkistonlik o'limalar va baylarimizning beshiga chiqqan jallod sotchi Xolida Ablat va uning Uyg'urlarni qalaymaqon qilayotgan jiyani Dilyar Musabay. Mahmud Ismoil, Avstraliya. Xitoyning atalmış Şinjan Uyg'ur Avtonom rayonluq xalq sot mahkamasi 2020-yili Sharqiy Turkistonda eng ko'p to'pi ko'rsatgan jallod sotchilarni taqdirlagan. Buningda Qo'ljidagi o'limalar, baylar ve pukralarga rahimsizlerce muddatsiz 10 yillab qamoq jazosi bergan munofiq Xolida Ablatni alayda mukofotlagan. Xolida Ablat İli Qozoq Avtonom oblasti sot mahkamasi 1-mahkamaning muavin boshlig'i bo'lib, 2020-yili 3-oyda yerlik hukumat eng ko'p maqtab xabar qilgan munofiq ve jallod hisoblanadi. Xitoy jallotlari 2017-yili Sharqiy Turkistonda irqiy qirg'inchilik boshlagandan hozirgacha bir kunmi to'xtamasdan jinoyatlarni davomlashtirmoqda. Bu jinoyatga aramizdan chiqqan xoinlar eng ko'p to'hfa qo'shmoqda. G'o'lja ikkinchi navbatlik Sharqiy Turkiston Jumhuriyatining poytaxti bo'lgan muhim makon. Bu yerda nurg'unlagan inqilobchilar, Sharqiy Turkiston o'limalari yashagan va yashab kelmoqda. Bu munofiq Amerikada turayotgan Sanavar Ablatning ana bir, dada bir tuqqan o'z singlisi bo'lib, bu munofiqning jiyan o'g'li Dilyar Umid Musabay Avstraliyada yashaydi. Bu munofiqlar vatanda bütün Uyg'ur qirg'in qilinib, ko'rmagan kuni qolmagan hozirgidek bir sharoitda Uyg'ur qozoq qarindoshlarimizning ig'ir jazo hukm qilishi bilan Xitoyning alayda mukofotiga erishishi har bir Sharqiy Turkistonlik Uyg'ur, qozoq, o'zbek qarindoshlarini o'ylandirishi kerak. Hozir vatanda chet elda tuqqanlari borlar 10 yil muddatsiz qamoqlarga hukm qilinyotidi. Siyosiylarga aralashganlarning tuqqanlari iz deraksiz yo'qolyotidi. Sharqiy Turkiston davosiga boshliq bo'laman. Dunyo Uyg'ur qurultiyi Uyg'urlarga vakillik qilmaydi. Men bir necha yilda vatanni mustaqil qilaman. Uyg'ur deb millat yo'q deb so'zlayotgan Dilyar Musabaydek bir siyosatchining o'z hadisi qandoq bo'lib Uyg'urlar va qozoqlari eng ko'p qirg'in qilingan tutilgan G'o'ljida yeni kelib 2020-yili alohida sotchi mukofotiga erishdi. Yeni kelib Nimishqa Avstraliyada Uyg'urlar araga olmaydigan Dilyar Umid Musabay hozirgacha bundoq bir jallod tuqqunning borligini e'tirof qilmaydi. Nimishqa uni tilga olmaydi. Chet elda millat uchun ish qilayotgan har bir Uyg'urga hujum qiladi. Nima uchun Dunyo Uyg'ur qurultiyi va boshqa millat uchun ish qilayotgan har qanday tashkilotlarga hujum qiladi? Nima uchun G'o'ljida tutilgan kishilar ko'p? Nima uchun G'o'ljida nurg'unlagan uylar odamsiz qoladi? Nima uchun chet elda g'o'ljiliklarning vatandagi tuqqanlari asosiy jihatdan so'loqda? Tövanda bu munofiq jallod sotchi Xolida Ablatning hukm qilishga qatnashgan nazoratchi bo'lgan, qo'llagan, qarab chiqqan bir qator jinoiy faktlarni sundim. Xolida Ablat haqida savolni vatanda sirtidagi g'o'ljilik cho'nglardan so'risi bo'ladi. Muajiratdagi g'o'ljiliklar bulardan hazar eylish kerak. Aqli bor, vijdoni bor, iymoni bor. Her bir qarindishimizning o'ylanib beqishini tavsiya qilaman. G'o'ljida tutilgan bir qism o'limalar, ziyolilar, baylarning tizimligi. İli Oblastlik televiziya istansiyasining rejissyori Erkun Tursun 19 yil 10 ay kesib etilgan. www.rf.org web sitesi verilibdi. Ikkinchi, G'o'ljidagi 55 Uyg'urga hukm e'lon qilganlarning ochiq sud xalqaro diqqat qo'zg'adi. www.rifa web sitesi. Üçüncü, G'o'ljilik naqshi havaskari Subi Mevlam saltanatlik 100 yil filmini ko'rganligi uchun tutib ketilgan. Gene web sitesi. To'rtinchi, Xitoy soqol burutini elib etishni rad qilgan bir Uyg'urni 6 yillik qamoqqa buyurgan. Bu kishi G'o'ljilik. Beshinchi, G'o'ljida 2 Uyg'ur cheklangan video ko'rgani uchun qamoqqa hukm qilingan web sitesi. 6. G'o'ljidagi xayr saxovatchi Yoqub hojining qamoqdagi mezgilda jon uzganligi dalillendi web sitesi. 7. G'o'ljidagi aholilar qalaydiganmi, yeydiganmi, ichadiganmi yo'q, ochliqdan o'lmadik, uning birisi bo'layotimiz web sitesi. 8. Lager zarbisinden halsırgan G'o'lja aholilari endi
Karantinanın ziyan zahmetleriga uçurmakta web sitesi. 9. G'oljidagi bir masjidning mehmon sarayga aylantirganligi oshkorlandi web sitesi. 10. G'oljida aholilarni odam atkazchiliklarning ziyonkashligidan saqlanishga chaqirgan Nijat ismli yosh tutqun qilingan web sitesi.